Linkoln qullarni ozod qilib yetibdi. Nima? Linkoln qullarni ozod qilibdi. Ha, Soltak, bizga 2 stakan suv akilib. Linkoln tavakkulchi odam. Necha hafta ilgari eski besilibdi. Har joydagi qullar botillarga yig'ilib yetibdi. Chunki u yerga bozorni gelantini egallab qolibdi. Qullarni butunlay ozodlikka chiqarmoqchi ekan. Sizga nima bo'ldi? Senga tomog'imga nima qochdi? Qo'noq o'tirmichi buzilib qolibdi-ku. Bu o'zgir harbi, bu senga tomog'imga bir narsa ilibsan ha? Nima qochsan? Davomli shuni qilish. Tomog'imga nima soldim? Nima san? Hey, bana nima tikilib qaraversan? Bu yoqqa kela. Soltak kallan qizib qolmagan-ku. Oh, texi bir bola. Bu kinoning to'liq qismini Shahzod Salomga qo'shib 54 raqamini yo'llab ko'ring. Парки, скандалы, любовь, мемуары, песни. Sen Soltakning o'lgin ketdi-da, ha? Люблю навсегда, прошу, запомни. Nima? Провожал тебя домой под звуки птиц. Ты засыпала на Berib ishinglarni qilinglar. Tez, tez. Я покажу весь коридор, а ты звезды. Вставай, малыш, ты мне говори. Men sening egang. Возьми Sening hayot qilishing mening iltifotimdan bo'lgan. Sen hozir mening ishtim. Что мы с тобой создали вдвоем. Amisi menga yana Возьми меня ishtingizga bergan a'lo sifat go'shtdan beradigan o'xshamabsiz. той пеленой, что мы с тобой Xeli yumurstik bo'lib qolibsan-ku. Qarab tur. Фонарей гуляет по улице. Смотри мне в глаза, а Смотри мне в глаза. Bu kinoning to'liq qismini Shahzod Salomga qo'shib 54 raqamini yo'llab ko'ring. Tezroq bo'l, yetishib bor. Tez, yetishmash. 1, 2, 3, 4. Ey, zangi, tez bo'l. Tez bo'l. Oy, 1, kechdi. 2, 3, 4. Bundoq bo'lmaydi. Uyingdagilarni seg'indingmi? Ishtim sening turg'ingni esida tutib oldi. Menmi shu? Shundoq, hozirlamang. Men o'z qo'lqim bilan oldim. Tez ko'tar. Qullarning hammasi ozodlikka erishibdi. Ozodlikqa? Kim deydi? Linkoln. Biz cho'qim Patolordagi Linkoln armiyasining bargohiga berishimiz kerak. Bu rost. Menmi angladim? Ko'tira. Mang. Batullar. Undaqda hozir qayerda? Sazliqdan kesib o'tib, 5 kun maqsad yetib boramiz. Sazliqda jiningni oladigan narsalar bakchiq. Bu yerda jiningni oladigan narsalar ko'p. Agar sen bo'lsang, men sen bilan birga boraman. Bu kinoning to'liq qismini Shahzod Salomga qo'shib 54 raqamini yo'llab ko'ring.